Navbatdagi mehmonimiz xalqimizning sevimli san'atkori, Samarqand elining erkak qizi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Saida xonim Ramiyatova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nasrimizni xush ko'rdik. Sizlar ham xushvaqt bo'lib yuringlar doim. Bugun bayram Saida opa. Har yili anaga aylanib qolgan o'sha Samarqand kunini bugun ham nishonlayapmiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Samarqand farzandi sifatida sizni chin dildan tabriklaymiz. Haqiqatan ham shu Samarqand farzandiman. Samarqandda bog' shamol rayonida tug'ilganman. Bizning yonimizda ped institut, bu tomonimizda kooperativni, u tomonimizda selxoz. Sal pastroqga tushsak Dinamo stadioni. Xullas kelam keyin bu tomonga yursak hamma Registon. Men hali eslayman shu Registon ko'chalarida, minoralarda yoshligimiz o'tgan, ko'pincha o'sha yerlarga borardik. Minorani eng yuqorisiga kim chiqadi deb bir-birimiz bilan bahslashardik. Siz chiqqansiz. Men chiqqanman. Oldin boshqacha bo'lgan baribir. Hozir borsak viqorli Samarqand o'zgacha baribir. Men ham o'zim ham samarqandlikman, Saida opa. Borganimda baribir yuragim qapqirib ketadi. O'zgacha bir his-hayajon bo'ladi. Samarqandliklar nega viqorli, nega ayollari o'zgacha g'ururli desa, Samarqandda tug'ilish kerak deyman-da. Bu qanchalik to'g'ri, Saida opa? Haqiqatan ham, ha. Mana biz hattoki yig'inlarga boramiz-ku, tadbirlarga, yig'inlarga. Mayli, mana xalqimizni yaxshi kunlarda, to'ylarda mana shu samarqandliklar, ayollar san'atkorlarni ham yaxshi ko'radi. Juda san'atni sevishadi, yaxshi ko'rishadi. Lekin viloyatlarga, vodiy tomonlarga borsak, yugurib kelishadi-da. Rasmlarga tushib, gaplashib, yaxshi ko'rganini izhor qilib Samarqandga borsangiz, ayollar mashinada o'tiradi. Uni bilmagan san'atkor, masalan endi biz Samarqandlik bo'lganimiz uchun bilamiz. Lekin bilmagan boshqa viloyatda san'atkor bo'lib qolsa, ana shunaqa deb o'ylaydi-da. Viqor bilan o'tirishadi. Nima bo'lsa ham bildirmaslikka og'ir, vazmin bo'lib. Ro'y xush bermaslikka. Ha, ana shunaqa. Qoyin. Samarqandda havosi shunaqa-da, Rasulbek. Mana meni o'zim, mana Samarqandliklar biz oddiygina, sodda biz. Nima deydi, bemalol hamma bilan gaplashib, suhbatlashib, samimiy biz. Lekin meni o'zimga ham ko'pincha aytishadi-da. Voy Saidaxon, sizni oldingizga borishga, gapirishga bir iymanib turamiz, qo'rqib turamiz deyishadi. Shu nimadir sababi bo'lsa kerak. Bu ham o'sha joyning ta'sirida, qaysi ma'noda. Endi men o'ylayman, ko'proq u yoqda har holda podshohlar makoni. Aynan shunday. Ularning ta'siri. Bor ta'siri. Mana Amir Temur bobomiz, Bibixonim, qancha Ulug'bek, qancha allomalarimiz, shohlar, podshohlar o'tgan. Ana shularni baribir ham avloddan avlodga o'tadi. Bo'ldi shuni ta'siri. Ulardan yuqqan fe'lat bor, deng. Albatta, albatta. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi yuqadi. Masalan, meni o'zim ham Bibixonimni rolini ijro etganimda ko'pchilik Saidapa qaynanalarni o'ynadilar. Endi ko'proq shu qaynanalar komediya janrida o'ynayman, ketay, men bunaqa qaynanalarni o'ynayman. Bibixonimni mendan ko'pchilik kutmagan. Kutmagan. Bosiqlik. Ha. Donishmand ayol. Keyin aman ichimdan u narsa bor. Bor-da. Men qo'rqmasdan bemalol shu Bibixonimni o'ynayman, o'ynay olaman dedim-da. Haqiqatan o'ynadim ham. Yaxshi ham chiqdi. Sen ham tuman og'aga yorabbi, bunga qanday jur'at etding? Bunga qanday jur'at etding? Qanday haqding sug'di? Qani sultonimiz oning o'zi aytgan-ku, bibi. Bahona qilma. Bahona qilma. Men uylanmasam boshqa birovga berishadi. Sen ham boshqa birovlar qatoriga kirding-ku. Sen uni u rolni ijro etishdan oldin butun Amir Temur avlodlari bilan o'zlari bilan borib, o'rganib, kitoblar o'qib, ziyoratlar qilib, tilovatlar qildim borib. Bibixonim madrasasiga kirish kerak deb kirdim. U yoqda ham
o'qib, tilovatlar qilib rozi rizolik so'radim. Bilasmi? Hattoki mana shu Bibi xonim rolini ijro etganimdan keyin ko'p tomonlama o'zimda ham o'zgarish bo'ldi. Ruhiyatingizda o'zgarish bo'ldi. Ruhiyatimda mana yurish turishimda odob axloqim, o'zi odobli axloq nima, yana ham kuchaydi. Rolning ta'siri. Rolni ta'siri. Keyin ayoq bayoqlarda bir o'tirganda, nima qilardik yo o'sha Yo, lekin Said opa, baribir qanaqadir donishmandlik sizdan sezilyapti. Said opa, hech Samarqandga ko'chib ketib, o'sha yerda ijod qilgisi kelganmi? Men Samarqandni juda ham yaxshi ko'raman. Ota, onam, qarindosh hammasi o'sha yerda. Aynan hozir Samarqandimiz kundan kunga juda ham gullab yashnayapti. Mana Samarqand City qanaqa chiroyli bog'li shahar bo'ldi. Butun turizm sayyohlar shahri bo'lib qoldi. Albatta, shu gapingizga isbot. Bir yilda 2 million turistni qabul qilibdi Boqiy shahrining o'zi. Hozir Samarqandimiz juda ham chiroyli bo'lyapti. Kim kelsa, bahri dili ochilib, anqayib, voy, shunchalik o'zgaribdi deydi. Mana yaqinda bizi festivalimiz, kino festivalimiz yopilishi ham Samarqandda bo'ldi. Samarqandda bo'ldi. Shunaqa yaxshi kutib olishdi, shunaqa tayyorgarlik ko'rishgan. Endi unga televizorda berishgandir til ojiz ta'riflashga. Bildingiz? O'shanga men aytdimki, undoq o'tirasiz, juda yaxshi, chiroyli, tarixiy. Hozir esa hammani og'ziga butun dunyo tan berayotgan shaharda tug'ilibman deb g'ururlanib ham qo'yaman. Ko'chib ketaman degan fikr tug'ilmadimi o'sha payt? Lekin to'g'risini aytsam, Toshkentga o'rganganman. Albatta, farzandlaringiz tug'ilgan. Chunki mana 18 yoshda chiqib ketganman-da. Hozir 66 ga chiqdim. Umrimni yarmidan ko'pi Toshkentda. Men juda ham anaqa ko'pchilik meni ko'rsa, samarqandlikligimni bilsa, bildi, bilmasa toshkentlikmisiz deydi-da. Endi Toshkent non shahrida bekorga aytishmagan. Mana shu yerda o'qidik, Jumadlar Ametov bilan topishdik. Farzandlarimiz, teatrimiz, muxlislarimiz, qadrdon sabablar ko'p. Ha, juda ham ko'p. Mana kino, teatr hammasi. Lekin albatta tug'ilgan shahringizni ham hech qachon unuta olmaysiz, yuragingiz. Lekin oldin Said opa ustoz oldin non shahri deb aynan Samarqand ham aytilgan. Chunki Samarqandni nonini yegan chumchuq Makka tillodan qaytib kelgan. Keyinchalik Toshkent poytaxt bo'lgandan keyin boyiga qush Toshkentga keldi. Samarqandim ona shahri viqoringdan o'rgilay. Oshiqaro go'zal qizlaringdan aylanay. Endi buni aytmasak bo'lmaydi, faxrlanmasak bo'lmaydi. Ey gap yo'q. O'zi Samarqand haqida gaplashish maroqli, lekin samarqandliklar davrasida gaplashish yanada maroqli. Endi Samarqand haqida gap ketar ekan, har bitta viloyatda o'ziga xos shevalar bor. Va bir viloyatda bor so'z, boshqa viloyatda butunlay boshqa ko'rinishda. Endi o'sha Samarqanddan kelgan paytlaringizni bir eslang, qaysi so'zlar sizga sarguzashtlarni taqdim etgan? Qo'ying eslatmang. Eslash kerak. Mana masalan, qayerdamiz deyish deyilgan bo'lsa, Samarqandga kelsa, qida biza. Qida biza. Uni tushunishmagan toshkentliklar nima deyapsan deb. Keyin kelyaptimi, ketyaptimi, mashina, pishak. Yo'naydi opa, kelishi oydinlik kiritib o'taylik. Samarqandda ham har xil shaharning o'zida 3-4 xil sheva bor. Chunki Said opam eroncha shevaga yaqinroq tilda gapirganlar, tojiklar tojik tilida, chetrog'ida yapti-yapti qilyapman, ketyapman, to'g'rimi? Rayon joylarida. Jep ko'rdingmi degani ham bor. Men haqiqatan ham kelganimda sahna nutqi domlamiz sani ustingda ko'p ishlash kerak. Voy voy bu keyin xo'p xo'p deganman. Bizadan keyin Said Muxtorov kelganda, men unda 3-chi kurs bo'lganman shekilli, Said Muxtorov umuman Buxorocha shevada kiyadi esimda. Keyin u bilan yo'q, hech kim ishlamayman, yordam bermayman deganda, endi katta kurslar yordam berardi kelgan abituriyentlarga. Keyin bor Saida bor endi Samarqandda. Senga yordam. Seni tushunadi deganlarmi? Xo'p, Said bola ana yoshgina, kichkina bo'ylar anaqa bitta nima bilasan o'qib ber desam, abita sigir bor ekanda, dalaga chiqib ketibdi-da.
Tuz otlardı yeb yeb keçkurun kelip de yok manga mundak rahim kılın kanada onda gülür oman çelak ba çelak süt veremedi. Şunday. Oy endi to'xtadi, deysizmi? Sayda bak hali geçelikim ki o'zgarmadi, sezasizmi? Ana shunaqa sheva har xil da. Sheva har xil. Mishmishlarga qaraganda Said opa, aynan Samarqandda yashagan paytlaringiz o'sha bog'i shamolda to'g'risida bir do'kon bo'lgan ekan. O'sha do'konda hattoki ishlagan ekan savdogar bo'lib. Bu qanchalik rost? Ya rost, rost. Rost. Shu 13-chi maktabda o'qiganman, Beruniy nomidagi. Uni yonida Silxoz instituti, bu tomonda kooperativ institut, ro'parada Gulnora magazini bor. Juda ham eng yaxshi magazinlardan biri edi. O'sha yerda ishlaganman. Juda savdo sotiqni yaxshi ko'rganman-da. Men o'zim o'ylaganmanki, savdo sotiqda ishlayapman, kooperativning ishiga kiraman deganman-da. Keyin ham kunduzi ishlayman, kechqurun, u paytlar kechqurun ham o'qilardik, zavodchinimi, vechernimi deyishardi, kechqurun. Oqshomgi o'qish. Endi o'sha magazinda ishlab, yaxshi ishlaganim uchun kassaviy apparatlar chiqib ketgan zamonaviy bo'lgandan keyin meni birta Shirin degan do'konam bilan Toshkentga direktorimiz o'qishga jo'natganlar bir yil Oqtepadagi. Malaka oshirishga. Ha, malaka oshirishga. Ana o'sha yerga kelib men keyin yo'q Samarqandga bormayman. Anaqa kooperativni institutga ham kirmayman. Men arts bo'laman. O'zingizni keyin topgan ekansiz-da, demak. O'shanda kelishingizni bir eslaylik. Hamma poyezga osilib kelganman degan ta'rifni ishlatishadi, lekin siz samolyotga osilib kelgan ekansiz. Men samolyotga kelganman. Lekin yana bitta qiziq ma'lumot eshitdik. Samolyotga oyoq kiyimingizni yechib chiqqaningiz rostmi? Shunaqa bo'lgan. Shunaqa bo'lganmi? O'zingizdan eshitaylik, qanaqa bo'lgan? Chunki u paytda hali 18 yashar qizman. Keyin samolyotga birinchi marta chiqishimiz edi. O'sha direktorimiz aytdilarki, mana bilet olib beramiz, samolyotda borasizlar. Bitta qo'yni, keyin oyoq kiyim, bitta sumka. Mana shu bilan do'konam bilan ana qildik. Mana bunaqa narsalar sop qo'yar ekan, bir chiroyli ekan. Va boshqalarga e'tibor bermabmanmi? Mana bu gilamchilarga o'xshagan narsalar tursa, deb menda oyog'imni yechish kerak. Yechdim deb yechib ket. Kiribman deb. Kelistar desalar ana qilishdi. Yo, oyoq kiyimimizni kiyavering deyishgan. Said opa, endi sizga bir imkon bersak, ham shaharlaringizni bir bugungi bayram bilan tabriklang. Avvalambor taklif qilganinglar uchun rahmat. Samarqand shahrida tug'ilib, o'sha yerda ish qilib, maktablarni bitirib, ota-onam kindik qonim to'kilgan yurtim. Aziz samarqandliklar, sizlarni bayram bilan tabriklayman. Barcha o'sha yerda Samarqand shahrimizni, viloyatimizni gullatib yashnayotgan, mehr berayotgan butun dunyoga shunaqangi maqtab Samarqand desa bilaman deyishadi. Butun dunyo, butun chet el. Mana shu darajaga shunchalik viqor bilan Xudoga shukr, mehnat qilyapsizlar. Sizlarga katta rahmat. Bayram muborak bo'lsin. Sizlarni yaxshi ko'raman.